soat 8lar atrofida Instagramimiz uchun kontent qildik. Bir narsani bunaqa oqibatga olib kelishini bilmadik. Men ham shu parkovkadan ozgina chiqaz berdim, uning yog'iga hamkasbim haydadilar. Rahim aka. Yurtdoshlarimizga bu narsani tavsiya bermaymiz. Oqibati juda yomon ekan. Biz mana oqibatini, jarimalarini to'lab mashg'ulga kelib o'tiribmiz. Bu joyga kirishinglarni tavsiya bermaymiz. Boshqa unaqa birovni mashinasini ishonchnomasida boshqarmayman. Bunaqa qolgan mashinalarga noto'g'ri bo'lgan vaziyatlarni keltirib chiqarmaymiz. Endi biz bilmadik, unaqa ko'p ham haydamadilar. O'sha parkovkadan shunday chiqazib berdilar, u yog'iga yonimda o'tirdilar, bo'ldi. U noto'g'ri ish ekan, o'zi bilmagan edik bunaqa bo'lishini. Qolgan haydovchilarga jabr berib yoki qanaqadir qonunga zid narsalarni qilmasligini tavsiya qilardim. Fikr yigitlardan chiqdi. Biz o'zimiz bilmadik ekan qoida buzayotganimizni. Nechidir metr haydadik, shlagbaumgacha, undan buyog'iga bolalar haydashdi. Qoida buzdim, men bu narsani boshqalarga tavsiya bermayman. Boshqa bunaqa ish takrorlanmaydi. Qiziqishga video ko'rdik. Bunday holat boshqa qaytarilmaydi, uzr so'rab qolamiz. Ichki ishlar xodimi e'tirozlaringiz sizga chora ko'riladi. E'tirozlarimiz. Haydovchimizga sodir etilgan qoidabuzarlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Ularning ichida aynan yo'l patrul xizmati inspektorlari nega bularga qaramayapti degan kommentariyalar ham mavjud edi. Aynan shu holatlarni inobatga olib, ularga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Bundan tashqari, vaqtinchalik saqlash uchun transport vositalarini jarima maydonchasiga joylashtiramiz. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan holat bo'yicha barcha avtomashinalar jarimadan olib kelib, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.10 moddasi bilan bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'llarda haydovchilardan belgilangan qoidalarni qilishlarini so'rab qolamiz.